Hech o'ylamasdim shu belgini qachondir o'rnataman deb. Mana bugunga nasib qildi. Ko'z tegmasin. Mana nima ortyapman. Salafanli мусор. Kamiga kaska kiyib dedi. Ha, nimaga aytsam, salafan boshingizga tushib ketmasin dedi. Xo'p dedim. Ortish mana bunaqa bo'ladi. Yana ремень dan baylang deydi. Ha, nimaga desam, мусор ga shikast yetmasin deydi. E, sizlar издеваться qilyapsizlarmi desam, yo rostdan dedi. Мусор ni beshikast спина ga eting dedi. Xo'p dedim. Mana мусор toshish ham nasib qildi bizlarga. Gap yo'q. Yodimdan ko'tarilibdi. Hozir so'rayapman hozir shuni. Boyagi A harfli belgi мусор ortgan payti o'sha belgini qo'yadi, ochadi. Pritsep orqasida ham shunaqa belgi bor, uni ham ochib qo'ydim. Polis ko'rsa buni to'xtatish foydasi yo'q, bu мусор ortib ketyapti. Hujjatlarni ham ko'rish foydasi, yonimga ham yaqinlashmaydi. Shu tarafi plyus lekin.